Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana yangi olib kelgan tovarimda ikkitasi почти tayyor bo'lib qoldi. Mayda-chuyda ishlari qoldi. Ko'rishlaring mumkin mana. Краска lar идеальный holatda. Дамский variant 28. Mana KTM. Diskalar ham alyumin, ikki qavat, pistonli. Ballonlar ham deyarli tuki bilan turibdi. Endi buni mayda-chuyda ishi qanaqa? Hop, generatori bor oldida, generator farlarni, oldi orqa farlarni ulab qo'yish kerak mana. Mana kabellari ulanmagan hali. Mana uni egani qo'yib qo'yish kerak. Mayda-chuyda ishi qoldi xolos bularni. Mana bu yoqda mana ikkitasini bugun yuvib tayyorlab qo'ydim mana. Ikkitasi yuvilgan, мойка lari qilingan. Mana bu yoqda g'ildiraklari ham мойка lari qilingan. Holati идеальный holatda. Mana bulari mana tayyorlanmagan, hali yuvilmagan, мойка qilinmagan. Mana bu tomonda ham velosipedlarimiz bor. Mana bu velosipedimiz bor, Xitoyniki bu. Qo'qon velosipedi deb qo'yadi, endi xalq tili bilan Qo'qonniki deb qo'yadi. Bunisi yangi, minilmagan, yangi velosiped. Bunisi ham Qo'qon. Bunisi ozmoz minilgan, bunisi arzonroq, bunisi qimmatroq. Qolganlari германский hammasi. Uni uyni ichida ham bor. Velosipedimiz juda ham ko'p. Mana ko'rishlaring mumkin, hamma joy velosiped. Mana shu yer meni ustaxonam. Hamma yoq betartib endi, xafa bo'lmaysizlar, chunki ustaxona shunaqa, endi iloji yo'q. Hovlim kichkina bo'lganligi uchun sal betartibroq. Mana bu tomonda ham bular endi мойка si qilinmagan. Ko'zlarga sal xunukroq ko'rinishi mumkin mana. Mana bular мойка qilingan holat mana. Mana bular ham мойка qilingan holat. Mana g'ildiraklari qo'yilmagan. Mana hattoki mana buni свет larigacha yonadi mana. Mayli, kulchatiri bor. Mana. Mana kulchatiri bor mana bu yerda. Mana. LED. Mana unisi ham yonadi mana. Mana. LED bu ham o'ta яркий yonishi. И mana bulari ham yonadi mana. Mana. Bu ham LED, o'ta kuchli yonadi. И mana bu ham mana. Mana bu ham LED. LED fara. Родной o'ziniki bular. Hammasi faralari o'ziniki. Hattoki mana qulf kalitigacha mana misol mana bu qulf kalit AHA mana. G'ildiraydi, quplaydi mana bu yerdan. И mana bu daraxtga misol nimagadir quplab qo'ysa ham bor. Bu qulf kalit mana unga qulflanadi. Заводской bular ham, немецкий bular ham. Egalari ham немецкий, hattoki arqonlarigacha. Endi arqoni ozgina ishdan chiqib qolgan. Buni endi xohlasanglar olib tashlaysizlar, xohlasanglar tursa ham bo'laveradi. Ko'rishlaring mumkin mana. Mana bu ham mana ramada amortizatsiyasi bor. Ketler rama вилка larda amortizatsiyalari bor. Bu ham мойка si qilindi. Xudo xohlasa tez kunlarda bularni ham tayyor qilib internetga qo'yaman. Kimga shunaqa sifatli yaxshi velosipedlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga murojaat qilinglar. O'zbekiston bo'yicha доставка xizmatimiz bor. Layk va подписка bosish esdan chiqmasin. Murojaat uchun pastdagi raqamlarga murojaat qilinglar. Xudo xohlasa chiroyli qilib ishlarni beramiz, bitirib beramiz. Chiroyli sifatli beringlar. Arzon veligimiz ham bor, qimmat veligimiz ham bor. Qimmat velosipedimiz garantiyali, ishonchli. Bemalol murojaat qilinglar.